Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алхамдулиллахи раббил аламин. Бизни мусулмон қилиб яратган Аллоҳ таолога беҳисоб ҳамд ва санолар бўлсин. Ислом дини таълимотларини бизга етказиб берган ва унга амал қилишимизда шариат кўрсатмаларини кўрсатиб берган Расулуллоҳ соллаллоҳу алайҳи ва салламга дуруд ва саловатлар бўлсин. Бугун мен ошиқлар кўрсатувига келиб, ўзимни дил сўзларими, ўзимдаги кечинмаларни сизлар билан бўлишмоқчи эдим. Eng mashhur olimlar o'zining tajribalarini natijasida islomga keladi. Buning sababi nima? Buning sababi ular o'zini ko'pdan beri qiziqtirgan savoliga yechim topadi. Men ham ba'zan shu ilmiy tadqiqotlarim natijasida ba'zi narsalarni avval tajribalarda qilib bo'lib, keyin ba'zi narsalarni tadqiq qilib bo'lganimdan keyin, o'qib ko'rganimdan keyin juda ham ta'sirlanganman. Toshkent davlat agrar universiteti agrobiotexnologiya kafedrasida o'qituvchi bo'lib ishlayman. Bir necha yillardan beri ilmiy tadqiqotlar olib boraman. Va shu ilmiy tadqiqotlarimni hammasini negizida har doim nimadandir qoniqmaslik hissini his qilib turardim. Hayotimni mazmunida ham, o'zimni hayot tarzimda ham ko'pgina muammolarni yechimiga javob topolmagandim. Va mana shu javoblarimning hammasini alhamdulillah Allohga beadad shukrlar bo'lsinki, namoz orqali, Qur'on orqali, Qur'onni tafsirini o'qish orqali ko'plab savollarimga javob topa boshladim. Birinchi marta namoz o'qib bo'lganimdan keyin juda ham hayajonlandim. O'zimni inson, baxtli inson his qildim. Chunki birinchi marta o'zimni ayol sifatida, baxtli inson sifatida jamiyatda o'rnim borligi va qiladigan ishlarimni mazmuni borligi, hayotimda ma'no, mazmun borligini birinchi marta o'shanda his qildim. Намозга кирган вақтимда 28 ёшда эдим. Фан номзоди ҳам бўлгандим. Унда дипломларим ҳам, ҳамма нарса олий маълумот деб ҳисобланадиган ҳамма нарса мавжуд эди, лекин ҳаётда бизони динимиз буйрганидек, бизони динимизда кўрсатилганидек аёл ёки инсон сифатида ўзимни ўрнимни топмаганимни тушуниб етганман. Kamchiligim borligini bilardim. Tushimda namozda uyg'ongandek bo'lib uyg'onib, bir necha marta tushimda ko'rganimdan keyin namoz o'qishni niyat qildim. Namoz o'qishni boshladim. Menda boshqacha his tuyg'u bo'ldi. Uni so'z bilan ta'riflab berish qiyin. O'zimda juda katta ruhiy ozuqani his qildim. Ruhan yengil bo'ldim. Bu yengillikni boshqa narsa bilan solishtirib bo'lmaydigan yengillikni his qildim va hozirgacha shu narsani his qilib kelaman. Hamma qiladigan harakatlarimni Alloh taolo ko'rib turibdi va men uni rozi qiladigan ishlarni qilishni xohlayman. Ertaga oldiga borganimda, u bilan yo'liqqanimda uni rozi qiladigan eng yaxshi ishlarim nima bilan ko'rsata olaman, unga nima deya olaman? Shular haqida ba'zi vaqt tafakkur qilib men uni oshiqligiga loyiqmikanman deb hajolat bo'laman. Alloh taolodan qiladigan ba'zi ishlarimdan uyalaman, qilgan ishlarimdan, ba'zi bir qilgan noto'g'ri harakatlarimdan uyalaman. Albatta undan mag'firat so'rayman, gunohlarimni kechirishini so'rayman. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga uchrashganimizda bitta narsani bilaman, juda ham uyalgan bo'laman, chunki biz yoshligimizda sunnat hadis, o haqda bilimimiz bo'lmadi. Hadislarni to'liq yodlamadik, hadislarni to'liq hammasiga amal qila olmadik. Hozirgacha
hadislarni o'rganib, uni hayotimizga tatbiq qilishimizda xatolarimiz ko'p, kamchiliklarimiz ko'p. Ularni aytganlaridek hamma narsani bajara olmadik. Lekin bundan hali uyalamiz. Oldilarga borganda nima deymiz deb uyalaman hozir. Saodat asrining qissalarida buyuklik yog'ilgan jussalarida ummatim, ummatim g'ussalarida Habibulloh sizni sog'indi. Shoh emas shohlardan ustunim, ming aziz mohlardan ustunim, kofiru johlardan ustunim, Nabiyulloh sizni sog'indi. Siyrati suratga ish kelgan, qotilni muslimga xesh qilgan, Xalloqning rahmati jo'sh urgan, xoir xalqulloh sizni sog'indi. Necha qalb bunda ko'r basirdir, yig'lamas nafsiga asirdir. Eh, aql noqsim qosirdir. Ishqi Alloh sizni sog'indi. Habibulloh sizni sog'indi. Rasululloh sizni sog'indi. Bir duoni o'qib qolgandim. Robbi habli hukma val hiqni bis solihin degan duoni o'qidim. Robbim menga hikmat o'rgat va meni solihlar bilan qo'shgin degan ma'nodagi duo ekan. Mana shu duoni yodlaganimdan beri har doim kitob o'qiymanmi yoki kimdir bilan uchrashib qolamanmi yoki qayergadir boramanmi hikmatlarini ko'ryapman. Solih odamlar bilan ro'para bo'lib qolyapman. Ilgari bu narsani kuzatmaganman. Ko'pincha atrofimda yolg'onchi odamlar ham uchrab qolardi, nohaq odamlar ham uchrab qolardi. Hozirgi paytda lekin har doim ertalab shu duoni o'qib chiqqanimda juda ko'p marta guvoh bo'ldim. Sabrli insonlarni ko'rib uchrataman, shukrli insonlarni ko'rib qolaman, hikmat o'man uchun yoki hayotida qanaqadir qiyin vaziyatlarda chiroyli bo'lib chiqib ketgan odamlar bilan ham suhbat bo'laman. Xoh u transportda bo'lsin, xoh u birga ishxonada bo'lsin, birga ovqatlanadigan odamlarim orasidan hamma vaqti shu narsani guvohi bo'lyapman. Ajoyib solih bandalar bilan uchrashib qolyapman. Hayron qolaman. Masalan, oddiygina misol, bir necha kun oldin meni oldimda birga ishlaydigan hamkasbimiz telefon orqali muloqot qilib gaplashib qoldida. Men uni unaqaligini bilmagan ekanman. Hozirgi vaqtda xolasini hech kimi yo'q, xolasi, o'sha pochchasi olamdan o'tib ketgan bolani hamma qarindoshlari danam ko'ra afzal bo'lib xolasini o'g'lini katta qildi o'sha hamkasbimiz bizni bilmagan ekanmiz. U uni katta qilib hozirgi paytda uylantiribdi ekan, shuni to'yini taraddudida ekan. To'liq qaramog'ida o'sha ko'p qavatli uyda, kichkinagina joyda, ozgina oyligi bilan er xotin 3 nafar farzandi bilan shuni bag'riga olib, o'shanga boshini silab, hech kimga yo'qligini bildirmasdan shunaqangi katta qildiki, meni yonimda shunaqa odamlar borligidan hayratga tushdim uni hikmatini. U shunaqangi tushuntirdiki, hech qanday unda na bir maqtov, na bir minnat yoki boshqa emas. Faqat shuni to'yini, taraddudini bexosdan ilg'ab qoldim. Shu paytgacha bilmagan ekanman shunaqa ishni qilib yurganini. Juda ham ta'sirlandim. Men uni yaxshi ko'rib qoldim. Men uni Alloh uchun yaxshi ko'rib qoldim. Shunaqangi kamtar, o'zi shu qilgan ishini o'zi bilmaydigan, masalan, o'zini qadrlab yoki o'zini baholamaydigan bir oddiy inson sifatida hech kim bilmaydigan, shu ishini hech kim bilmaydigan, lekin u ulug' ishini qilgan, o'zini u unaqa ham deb o'ylamaydi, hisoblamaydi ham, tasavvur ham qilmasligini shunday bilinib turibdi. Uni yonida bo'lganim dan undan shu narsani eshitganimdan hikmatni his qildim. Men dadam rahmatli
ilm olishimni yaxshi ko'rganlar, ilmga bo'lgan qiziqishimni bilganlari uchun doim qo'llab kelganlar. Ularni yo'qotganimdan keyin juda ko'p qiynaldim. Umuman ilm bu mashaqqatli soha, uni o'zini mashaqqati boshqa tomon, unga bo'lgan qarshilikni yengish mashaqqati boshqa tomon. Haqiqiy oshiq bo'lsa, haqiqiy Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'rgan oshiq bo'lsa, unda tushkunlik bo'lmaydi, har xil depressiya degan holatlar bo'lmaydi, turmushda uchraydigan har xil qiyinchiliklar degan narsa, ular mushkullar, bular o'tkinchiligini tushunadi. Hamma narsani sababi, intihosi, oxirini bilsa, yolg'on bo'lmaydi, ahdga vafo bo'ladi. Men Alloh taologa va uning rasuliga oshiqman. So'zim bilan, tilim bilan ifoda qilish uchun tilim balkim ojizdir. Uni so'zim bilan, o'zimni fikrim bilan yoki tafakkurim bilan ifoda qila olmayman. So'zim oxirida shuni xohlardimki, har bir ayollarimiz, har bir erkaklarimiz ilm olib, ilm orqali Allohni tanisin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni tanisin. Biz sizga mushtoqmiz ya Rasululloh. Biz sizga oshiqmiz ya Rasululloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.